Salom do'stlar, sizlar bilan Rahimov Kamronbek va biz bugungi C++ dasturlashtirilda 3-video darsimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Do'stlar, bugun biz sizlar bilan if operatori haqida gaplashamiz. Bugungi 3-darsimiz shu if operatori haqida bo'ladi. If operatori haqida aytib o'tsam do'stlar, bu inglizchadan tarjima qiladigan bo'lsak, agar degan ma'noni anglatadi. Bu operatorni qayerlarda ishlatsak bo'ladi do'stlar? Bu operatorni agar bunday bo'lsa, bunday qil degan dasturlarimizda ishlatishimiz mumkin. Mana hozir misol qilib ko'rsatish uchun dastur yozib ko'rsataman. Hozir n o'zgaruvchisini kiritib olamiz va bu mana bunday dastur bo'ladi. Agar n o'zgaruvchisi sonlarni kiritamiz. Agar n o'zgaruvchisi 30 ga teng bo'lib qolsa, agar 30 ni yozsak, son 30 ga teng, n 30 ga teng bo'ldi deb chiqarib bersin degan dastur yozib ko'ramiz. Mana hozir birinchi int deb n o'zgaruvchisini belgilab olamiz. Keyin esa cout n teng tushunarliroq bo'lishi uchun n teng deb yozib olamiz. Sin n deymiz. Bu sin n degani n ni kiritib olamiz, ya'ni sonni. Keyin esa if n teng 30 ga, agar n 30 ni o'zlashtirib olsa, ya'ni teng bo'lib qolsa, cout n 30 ga teng bo'ldi. Mana shu yozuvni chiqarib bersin. Keyin endl bu bir qator pastga tushirib beradi. Else agar aks holda cout n 30 ga teng bo'lmadi. Mana yozib oldik. Endi dasturni ishga tushirib ko'ramiz. Saqlab olamiz. Mana n teng deb chiqarib berdi. N ni kiritishimizni so'rayapti. Endi 5 kiritib ko'ramiz. N 30 ga teng bo'lmadi deyapti. Va dasturimiz davom etmayapti, chunki bizda main yozish esimizdan chiqdi. Main nuqta vergul. Endi dasturni ishga tushiramiz. N teng 5 ga, n 30 ga teng bo'lmadi va buni orqasidan yana n ni kiriting deb chiqarib beradi, chunki biz endl ni qo'shish esimizdan chiqdi. Endl 5 ni kiritamiz. Mana n 30 ga teng bo'lmadi deyapti. Endi 30 ni kiritamiz. Mana n 30 ga teng bo'ldi deb chiqarib beryapti. Demak, agar buni tushungan bo'lsangiz do'stlar, agar bunday bo'lsa, bunday qil deyapti. Agar 30 ga teng bo'lsa, mana shuni chiqarib ber deyapti. Endi robot dasturiga o'tamiz, ya'ni bu oddiy dastur. Bu dasturni men kadr ortida yozib chiqdim do'stlar. Bu dastur nima qilib beradi? Agar n oldinga teng bo'lsa, ya'ni oldinga degan so'zni o'zlashtirsa, oldinga yursin o'ngga, o'ngga yursin chapga va orqaga desa orqaga yursin deydi. Agar bunaqa boshqa noto'g'ri so'z kiritsak, bunaqa buyruq yo'q deb chiqarib beradi. Mana hozir ishga tushiramiz. Dasturimiz ishga tushirdi. Oldinga deymiz. Mana robot oldinga yuryapti deb chiqarib berdi va dasturimiz to'xtamayapti. Bunda xato nimada? Main. Mana bu mainni olib tashlashimiz kerak. Mana do'stlar, dasturimizga ozgina o'zgartirish kiritdim. Oldinga, o'ngga, chapga uzun so'zlarni yozish o'rniga 1 2 3 4 sonlarni kiritib chiqdim. Bu ozgina osonlashtiradi ishimizni.
dasturni ishga tushirib ko'ramiz. Mana birni bossak, robot oldinga yuryapti deydi. Ikkini bossak, robot orqaga yuryapti deydi. 3ni bossak, robot o'ngga yurishi kerak deyishki, mana robot o'ngga yuryapti deydi. 4ni bossak, mana robot chapga yuryapti deydi. Endi do'stlar, agar shu raqamlarni noto'g'ri kiritsak, ya'ni 5 yoki 6 larni kiritib yuborsak, noto'g'ri chiqarib berishi kerak. Hozir shuni ham tekshirib ko'ramiz. Mana ishga tushiramiz dasturni. Mana nechini kiritamiz? Mayli 8ni kiritaylik. Mana bunaqa buyruq yo'q deyapti, chunki biz kiritmaganmiz bu sonni. Bu songa agar funksiya kiritib kirsak, nimadir chiqarib berish kerak, lekin biz unaqa komanda yozmaganmiz. Do'stlar, agar bu dasturni tushunib olgan bo'lsangiz, endi biz personal robot dasturiga o'tamiz. Bu dastur nima qilib beradi do'stlar? Bu bizga har kungi qiladigan ishlarimizni eslatib turadigan va bizga yordam beradigan personal robot bo'ladi. Mana hozir agar deganman mana bu yerda. Mana boshidan boshlaylik. Mana birinchi Komron uyg'on deydi, 5 martalab Komron uyg'onni chiqarib beradi. Keyin biz unga komanda kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda 1 yozib qo'yganman. Uyg'ondim degan ma'noda. Uyg'onganimdan keyin 1ni bosganimdan keyin xayrli tong Komronbek, yuzingizni yuvib oling deydi. Yuzimni yuvib oldim degan ma'noda 2 sonini kiritamiz. Undan keyin ertalabki nonushtangizni qilib oling, o'qishga borishingiz kerak deydi. Va shuni nonushtamni qilib oldim degan ma'noda keyin 3ni kiritamiz. 3ni kiritganimizdan keyin issiq kiyinib oling, ko'cha harorati -1 gradus, qor yog'ayapti va yo'llar sirpanchiq deydi. Bundan keyin do'stlar, issiq kiyinib oldim degan ma'noda 4ni kiritamiz. 4 sonni. Keyin yaxshi borib keling deydi oxirida. Agar hamma mana shu shartlar bajarilmasa, ya'ni noto'g'ri son kiritsak, 5mi, 8mi, qaytadan yana Komron uyg'on deb chiqarib beradi. Hozir mana dasturni ishga tushirib ko'ramiz. Mana Komron uyg'on deyapti. Biz unga javob tariqasida 1ni kiritamiz. Mana xayrli tong Komronbek, yuzingizni yuvib oling deyapti mana bu yerda. Keyin esa biz 2ni kiritamiz. Ertalabki nonushtangizni qilib oling, o'qishga borishingiz kerak. 3ni kiritamiz, issiq kiyinib oling. Shunday. Va 4-inchisi yaxshi borib keling deyapti. Agar mana shu shartlarni bajarmasak, hozir mana Komron uyg'on deyapti. Biz 5ni kiritsak shu yerda, mana shu yerga sonmas, uyg'onmadim deb kiritaylik. Uyg'onmadim. Mana Komron uyg'on deb yana chiqarib berdi. Demak, bu shartimiz bajarilmagan deb aytishimiz mumkin. Do'stlar, agar siz bu darsimizni unchalik tushunmagan bo'lsangiz, men sizlarga Telegram kanalimizni taklif qilaman. Bu yerda hamma darsimizda yozgan dasturlarimizni qo'yib boraman. Bu yerdan shu dasturlarimizni olib, o'zingiz ham ishlatib ko'rishingiz mumkin. Va bu yerda biz Arduino platformasi bo'yicha ham darslarimizni o'tamiz. Bu yerda YouTube kanalimizdagi videolarimizga ham silkalar bor. YouTube kanalimizga ham albatta obuna bo'lib qo'ying. Qo'shimcha qilib aytib o'taman do'stlar, sizga W3 Schools degan saytni taklif qilaman. Bu yerda siz nafaqat C++ dasturini va dasturlash tilini, balki boshqa dasturlash tillarini ham o'rganishingiz mumkin. Misol uchun CSS, HTML, Bootstrap, yana grafik dizayn bo'yicha ham darslari bor. JavaScript, Python, shunga o'xshash dasturlash tillari bor va bu yerda C++ ham bor. Bu C++ darslariga kirib, biz o'tgan darslarni ham takrorlab olishingiz mumkin va o'zingiz
uyingizda praktika qilib olishingiz ham mumkin. Bu sizni bilimingizni yanada oshirishga yordam beradi. Do'stlar, agar sizga videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang va Telegram hamda YouTube kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.